Nima, nima? Aqlingiz yetsa, hozir 500 ming tashlang. Agar yolg'on bo'lmasa videolaringiz, no problem. Pokiza Turajonova sizmi? Oling, mana. Qarang. Ketdi. Kod keladi, yoziladi va pul o'tadi avtomatически. Shit. Shit. Mana, ko'rishlaringiz mumkin. Pokiza Turajonova. Bitta narsani unutmanglar, sizlar ko'pchilik, shartlaring juda ko'p. Men esa bitta. Qo'ldan kelganicha bu yerda ham va Telegram kanalimda ham shartlarni bajarishga harakat qilyapman. Shuning uchun obuna bo'lib, kuzatib, shartlarni yozishdan charchamanglar. Sabr qilinglar, inshaalloh balkim sizni shartingizni ham bir kun emas, bir kun bajarib qolaman. Yana ayrim odamlar bor, kartasiga mana bunaqa pulni olmaguncha yolg'on deb o'ylaydi. O'ylasa o'ylaversin, menga umuman qizig'i yo'q. Men Allohning oldida qalbim toza, shartlarni чисто siga mana shu begona, faqatgina menga obuna bo'lgan insonlarga pulini o'tkazib, shartlarni bajarib berishda davom etaveraman. Bitta laykni bosib qo'ying. Do'stlaringizga maksimum jo'natib qo'ying. Shartlarni yozing обязательно. Qiziq qiziq shartlardan bo'lsin va mana shu videoni tanishlarga jo'natib, Telegram kanalga ham obuna bo'lib, shartlarni aytda ham yozish esdan chiqmasin. Hammaga omad, jigarlar. Negativlarga e'tibor bermaymiz. Shartlarni bajarib borayotganlarim, обязательно komment yozib qo'yinglar. Siz menga qarindoshmisiz, tanishmisiz yoki g'irt begona, просто подписчик misiz? Yozib qoldiringlar. Hammaga omad.